Salom, men ismim Maftuna. Yoshim 23 da. Hali turmushga chiqmaganman, lekin qiz bola emasman. Bir xolamni o'g'li bilan sevishib yurardim 2 yil oldin. Hamma yer cho'piq qilgani chiqardim. Qishloqda yashaymiz, katta yer bor bizani yashatgan joyimizda. Fermerga ishlagani chiqardim. Xolamni o'g'li menga gap otib yurardi, parvo qilmasdim. Oxiri seni sevaman deb bag'riga bosdi. G'alati bo'lib ketdim. Birorta o'g'il bola bilan bu voqea bo'lmagan. Esimdan ketib qoldim bag'riga bosgan payti. Shu payt daraxtzorga olib borib hamma narsani qilib bo'ldi. Baribir senga o'ylanaman, xolamni qisizsan-ku dedi. Rosa yig'ladim. Menga teginib qo'ydingiz-ku deb. 1 yil yurdim. Har uchrashganimda o'sha narsani qilardi. O'zim ham o'rganib qoldim. Oxiri u boshqaga o'ylanib ketdi. Haligacha ichimdagi dardimni hech kimga ayta olmayman. Erga ham tegmadim. Shu aybim sabab. Uydagilarim bilsa meni nima qilsa qiladi. Ichimni yeb kelaman haligacha. Meni bebaxt qildi o'zi. O'ylanib baxtli yashayapti. Haligacha juda afsus qilaman. Ko'chalarda ko'rsa hech narsa ko'rmagandek, haliyam Maftuna qandaysan deb kelib so'rashadi. Shunaqa hayotim zulmatda qoldi. Meni eng katta aybim ishonganim va gaplashganim. Uni xotini homilador. Hozir ham meni ko'chalarda ko'rsa, Maftuna bir aylanmaymizmi bir joylarga deydi. Urushib qoldim kecha. Rosa yig'layman. Xuddi meni oyoq osti qilib ustimdan kulgandek qiladi. Odamlar shunchalik noinsof bo'lib ketganmi bilmayman. Agar uydagilarimga aytsam, apa-singillarning orasi buzilib ketadi, chunki apa-singillarning farzandi biza va u xolamning o'g'lini ham hayoti buzilib ketadi. Shunga hech kimga ayta olmayman. Juda katta adashdim bu hayotga kelib. Otam yaqinda dunyodan o'tib qoldi. Akalarim o'ylangan. Baribir bu akamning uyiga qachongacha sig'aman bilmayman. Erga tegaman desam, aybim bor, tega olmayman. Arosatda qolganman. Kimdir ibrat bo'lish uchun shu hayotimni aytib berdim. Qizlar, hech qachon yigitlarga ishonmanglar. Hammasi o'zini foydasi uchun va foydalanish uchun gaplashar ekan. Hech qachon o'ylanmaydi.